Akajon, mana moshinchangiz keldi. Qalay ekan, aka? Yaxshi, ajoyib. Man bitta narsaga hayron qoldimda. Qalay? Moshinni прицеп ni ko'rmay turib qanday to'lov qildingiz? Ishonch. Ishonch, a? Ishonch. Gap yo'q, aka, salomat bo'ling. Xorazmliklar hammasi bizga ishonadi. Ishonamiz. Roastarni подписчик lari bemalol, ana akamiz otib beryaptilar. Moshinni прицеп ni endi kelib ko'rdilar. To'lovni qilgandan keyin, to'g'rimi? To'lovni qilgandan. Qanday, aytganda bormi? Aytganda oladi. Nima tarafi yoqdi sizga? Усиленный бакуат, мягкий, hamma narsa ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Qulayliklari. Zo'r. Odamlarga ham tavsiya berasiz, Tavsiya bizani beramiz. kuzatayotganlarga. Hammaga tavsiya etamiz. Gap Akalar, bo'lishi mumkin kelinglar, emas. sizlarga ham chiroyli komplektlar qilib beramiz. Mana ajoyib прицеп larni tomosha qilinglar. Tarasi ham yengil, sifati ham zo'r. Ham tarani yengil qilib, ham sifatni zo'r qilish, aka, qiyin narsada. Hammaga. Bizani o'sha tajribamizdan kelib chiqib, mana klientlarga o'zi xohlaganda, даже bundan ham zo'r bo'lyapti. Man tasavvur qilgandan ham zo'r ekan dedingizku o'zingiz To'g'ri. kelib. Ha. Salomat bo'ling, aka, ishlaringizga Rahmat. omad. Izidan yana 10 ta, 15 ta texnika olib Rahmat. kelsin. Sog' bo'ling. To'ylarda ko'rishamiz.